Qopolon kerakmi? Uni emotsiyasi boshqacha bo'ladi. To'xtatdingmi YouTube? To'xtatdingmi? Kamera tushib Faoliyatingni to'xtatdingmi? Talabchan qachon desa. Gambela yurib tursin, hozir tushib ketdi bilyapti, hammasi ishini ichida aylanib turibdi. Sen qachon? Sen bo'yingga ketdi. Qani tiy qoldirib turganlar kim? Kelsin. Keling. Bu gabi ustundan olinmaydi. Qo'l bitiladi, tiyindan olinadi gabi. Ustunda bo'lsa, u tiyinda bo'lsa. Ham yana hamma sovg'ani biz aniqlamaymiz. Shu yerda yurtdoshlarimiz bir-birini olib turadi, biz e'lon etib turamiz. Xudo xohlasa, chunki shu o'zlaringiz tanlab qarasizlar sovg'ani egalarini. Hemmamiz pachistimi? Asli Xorazmdan keladi. Asa Xudo xohlasa o'yinimizni boshlaymiz. Hammaga omad tilaymiz. Hozir kelganlar uchun yana bir eslatma aytib o'tib ketay. 5 tana plyus pechka, 5 tana plyusos, 5 tana gaz plita, 5 tana холодильник, 1 tana jentro. O'ynash tartibi necha ko'radi? Eng kichkina sovg'alardan o'ynab boshlaymiz. 5 tana pechka, 5 tana plyusos, 5 tana gaz plita, 5 tana холодильник. Oxirida jentronikini shundan bir insonni chaqiramiz, tamom, aniqlatamiz jentroni. Keyin jentra o'ynalib bo'lgandan keyin qo'limda bileti borlar yetib tomonga sizlar uchun shu shaqdan kelganlaringiz uchun yana 50 dana bitoy texnikani tekinga beramiz. Sharti nechik? Qo'llaringizda biletlarni ikkalasida ishini ichiga tashiymiz. Shuni ichidan 50 dana odamga sovg'ani tekinga berib beramiz xudo xohlasa. Bu maqsadimiz shu shaqdan kelib men sovg'asiz ketdim degan gap bo'lmasligi uchun bo'ladi. Lekin faqatgina 50 dana inson. 10 dana demadik, 5 dana demadik, 50 dana insonga sovg'a qo'yamiz. Boshlaymiz. Mana shu kichkina boladan boshlab berikda. Qara, bir dakika pechkadan boshlaymiz. Birinchi pechkani o'ynaymiz. Ko'tarib ber. Avvalo bir dakika berasan lekin. O'zingni tap shuni. Och, och. Xudo xohlasa o'yinimiz boshlandi soat 7da yana 7da boshlandi. Birinchi sovg'amiz. Duxovka pechka. Birinchi duxovka pechka. 5 tana duxovka pechkani o'ynaymiz. Keyin 5 tana plyus shunday davom etib ketaveradi. Liderni olyapti mijozi Safarboyev Xudoybergan. Safarboyev Xudoybergan. Safarov Xudoybergan ekan. Холодильник olgan ekanlar namunadan. Namunadan birinchi pechkamiz chiqdi xudo xohlasa. Namunadan birinchi pechkani o'tib oldi. Kamerani vaqtida blokani tashlaydi, nomerlarni ko'rsatadi. Safarov Xudoybergan. Saparov Xudoybergan. 9-sessiyada olgan ekanlar, bir dana холодильник oldilar, bir dana duxovka pechkani egasi bo'ldilar. Namunadan tabriklaymiz. Endi ikkinchi pechkani o'ynaymiz. Ata turing bir pechka olib qarab pechka. Tursangiz nechiga beramiz qo'rqma. Bir dana yana bir odamni olib bering. Endi ikkinchi pechka. Ya chunki ko'p o'yinni cho'zib o'tirmay, ko'p odam vaqtini olmay, tez-tez o'ynab hammani shu sovg'alarni topshirish maqsadimiz. Xudo xohlasa ikkinchi omadli mijozimiz, liderning ikkinchi omadli mijozi. Tak. Shalakova deymi? Shalakova Tursun Tursunkul dedi. Neden? Beruniy. Beruniy bir dana холодильник olgan ekanlar 3-oyda. 3-oyda bir dana холодильник. Bir dana duxovka pechka egasi bo'ldilar xudo xohlasa. Endi Buxoro xohlasa bu yerda ana shu chiqmaganlara biza birma-bir telefon aytib chiqamiz. И shu YouTube'ga joylab turibmiz, потому что YouTube sovg'asini ko'rgan odamlar uchun kelishi uchun. Bo'ldi. Endi keling siz tortib. Biz olmaymiz, shunda o'tirgan odamlarni topib beradi sovg'alarni hammasini. Jentranikini biza bu bola o'qib beramiz. Bo'ldi, chiqasiz hozir. Bir chetda hali sovg'amiz ko'p. Uchinchi mijozimiz Qalandarova Muhabbat dedi. Konditsioner olgan ekanlar. Lekin adresini Adres yozilmagan. Mana, hech qanday yo'q, keyin adres yozilgan ekan, adres yozilmagan. Telefon nomerlari bor, o'zingiz bog'lanib 68 48 degan nomeri. Qalandarova Muhabbat dedi. Tabriklaymiz. Bir dana konditsioner olib, bir dana duxovka pech yutib oldilar. Tabriklaymiz. Endi bu adresini yozmang debgani xatosi, lekin baribir shu sovg'a beriladi. Nachun biz adres yozdingiz, shu yerda nedan kim nima o'tib olganini bilish uchun aytamiz. Ata keling siz aniqlab bering. Uchinchi pechka 7, to'rtinchi pechkani g'olibini aniqlaymiz, xudo xohlasa. Aralashib tiylaringdan olaylik. Baribir chiqadi, chiqadi uni. Keyindan ustundan shu ozgina bo'shashma chiqadi. To'rtinchi mijozimiz Kamolov Jahongir dedi. Kamolov Jahongir dedi. Bizdan bir dona konditsioner olib, Shovotdan kelib olgan ekanlar. Bir dona konditsionerni. Shavot to'rtinchi to'rtinchi pechka. Konditsioner avvallar, bir dona duxovka pechkaga o'tib oldi. Konditsionerni yonida sovg'alarni olib qoldi o'zi, olib ketganlar. Endi ata siz. 5 pechkani g'olibini aniqlaymiz. Bismillah. Kelarim marhamat. Beshinchi omadli mijozimiz Zafar og'alar yozib ketgan ekanlar. 10 kilolik kirmash olib, Urganchdan kelgan ekanlar. Tabriklab qo'yamiz do'stlar. Urganchdan kelib, bizdan bir dona 10 kilolik kirmash olgan ekanlar. Bir dona plyus egasi bo'ldi. Duxovka 5 duxovka pechkani nasib etsin. 5 duxovka bo'ldi. 5 duxovkani aniqladik. Endi xudo xolasa 5 dona plyus o'tamiz. 5 dona. Yangi. Turing. Birinchi plyusdan boshlab ko'raylik. Xudo xolasa birinchi plyusimiz. Birinchi plyusimiz. Aratuva Gulmira dedi. Bizlardan konditsioner olgan ekansiz 3 oyda bor adres yozilmagan deyilganligi. Bir dona konditsioner oldingiz, xudo xolasa bir dona plyus egasi bo'ldingiz. Maratova Gulmira dedi. Maratova Gulmira birinchi plyusosni g'olibi bo'ldi, xudo xolasa. Endi ikkinchi plyusosni aniqlaymiz. Gangsiz. Shunda shu yerda ochiq-ku, shunda almashtirib odamlarni o'ynataveramiz. Потому что aralashtirib, yana bir marta turing. Aralashtir. Yana kichik taqab ketdi, ustuna qolib ketdi degan gap bo'lmasa. Ana ikkinchi plyusosni g'olibini aniqlab bering, bismillah. Yine xudo xolasa ikkinchi plyusosimizni g'olibini aniqlaymiz. Hammaga omad, xudo xolasa shunda qo'rg'onlardan ham sovg'alar chiqib qo'ying. Niyatimiz shu. Rahimova Nasiba dedi. Beruniydan kelib bir dona xonadonlik olgan ekanlar bizdan gap turibdi. Ikkinchi plyusosni g'olib. Ikkinchi plyusosni g'olib o'ynaydi. G'olibi. Если что, shuda ichida shubhasi bo'lib qolgan qog'ozlarimiz turadi. Любой birsini olib turib, telefon siz nima olmadingiz lider do'kondan deb turib so'rashingiz mumkin. Hozir vaqtcha shundadik, shaffof bo'lsin. Yana birsini aniqlaymiz hozir, uchinchi plyus. Telefon qachon nima olmadingiz deb so'raymiz. Просто ishonch bo'lishi uchun narsa. Uchinchi plyusos. Uchinchi plyusosni g'olibini aniqlaymiz. Kim telefonini Tolibjon telefonlab chiqdi, nima olganini so'raymiz hozir. Mana menda bor. Mening yonimda. Begliyeva Fazilat dedi. Bir dona gaz plita olgan ekanlar, Sho'raxondan kelib olgan ekanlar bir dona. Tabriklab qo'yamiz. Telefon kimga? Nomerini ayting. Nomerini ayt. 97 bilan. 97 bilan. Aha. 187 787 hozir YouTube'da qo'yamiz. 48 18 nomeri 787. Aslida bu nomerlarni qattiqroq aytmasligimiz YouTube birovni nomerini aytadigan bo'lsa blokka qilib tashlaydi kanallarni. Birovni shaxsiy nomerini aytishi. Endi hozir oxirgi nomerni aytamiz. 48 18 az telefon etamiz yonimizda nima olgan ekan haqiqatda bizdan gaz plita olganmi, olmaganmi shuni ham bilamiz. Sho'raxon birinchi brigada ekan. Alo, assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Lider magazindan telefon qilib turadi, sestra. Ha, bugun bizning magazinimizdan kelib turib, siz bir dona gaz plita olib turib bilet tashlamadingizmi? Nima bilan nima oldingiz? Nima bilan nima oldingiz? 2 bilet tashlagan, bir plitaga, bir televizor oldi. Tabriklayman, siz plyusos egasi bo'ldingiz, xudo xolasa. Kelib turib plyusosga ketishingiz mumkin. Yana boring, xolaga vaqtingizda. Endi xudo xolasa ora-arada shunday telefon qilib turamizda, потому что shu ishonchligini tushib qolmaslik. Endi 4-chi plyusos, otagalik. Bunda uramiz qattiq. Asparing 4-chi plyusosni mana. Kalmıyorum telefonu. Ha, bo'ldi. Xolavering istab bering, u sizdan xohishingiz. O'zingiz aniqlab bermang yana. Biza hammangiz o'tishni istaymiz. Xudo xohlasa, keyingi omad qo'mitachimiz Rimbayev Tohir dedi. Bir dona konditsioner olgan ekanlar Leningraddan. Leningrad. Tushunamisiz? Aka, Sumandirmaydan keling mana. Qanayda qo'limda qog'ozi bor. Shiringizni padaksini beraman, xudo xohlasa. Keling mana. Keling, o'ting. Bir minut o'shada o'tiravering, opam, men o'shada o'ting. Просто nima olgan, kim olgan, bir suhbatini ham olib beramiz. O'rtada qisqacha tanaffus. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Zavqlar yaxshimi? Bizani magazindan nima olmadingiz? Televizor, konditsioner. Konditsioner bilan tez olmadingiz. Zo'r ishlab turibmi? Ko'nglingizni chiqdimi hammasi? Yanımda podarkalar, aksiyalar hammasi bilan berildimi? Narx-navo hammasi joyidami? Haqqoniy aka o'yin. Hay, Yana yurtlar do'stlar. Birdammi? Bunga sanalar yozilgan, bilet nomeri. Bular sanalar yozilgan. Adresi neda, adı familiyasi, balasi adı familiyasi kim? Ayting. Endi qarang, sho'rinda hozir telefon nomerini aytmadim ben size. Telefon nomerini aytasizmi? Telefon nomeri yozilgan. Ha, ana. Telefon nomerini aytasizmi? Balangiz nima? Ya telefonni ayting, baba. Yo'q, telefonini ayting, shu Telefon nomerini aytmadi. Hozir o'zim telefon aytib berdim. Balasini telefon aytib beryapti, haqqoniyligini ko'r. Kaşlarım bakı toyda ya kolumuza Bu kavurun içini almaşadı özü. Kızartısı var. Böyle rahat dursak değmez. 99 liraya Kolay etmedi. 750 67 66 doğru mu? Yine 750 67 66 doğru mu? 100% haqqoniyna u narsa. Hadi çakmamız aramızda. Sразу plisosini beringlar. Sразу plisosini berib beramiz hozir. Samimiy turasiz. Shunda olib ketasiz plisosini. Yaningizda tursin bilasiz. Endi oxirgi 5-plisosni g'olibini aniqlaymiz. O'zingiz aniqlab berib keting. O'zingiz aniqlab bering, o'tdingiz endi. Omad o'zatimiz yana bir omad. Aniqlab xudo xohlasa yana. Hali. O'zim chiqib kelsa, bir chiqib bo'lmaymi? Beshinchi plisosimiz, последний. Keyin katta sovg'aga boshlanadi. Tillaboyeva Risolat dedi. Bir dona konditsioner olgan ekansizlar. Surxondaryodan Bize shuni aytib o'tib ketik, Buxoro, Samarqand, Surxondaryo, Jizzaxdan ham kelib klientlarimiz olib ketadi bizani. Hozir telefon etamiz, adresini so'raymiz, nedanligini so'raymiz. Telefon ber. Telefon Surxondaryo. Ko'p odam aytadida, Surxondaryodan ham kelamilar shu shaqqanda. Ichki yurtdan, Andijondan ham kelgan yurtdoshlarimiz bor. Bu To'rtko'l xalqining yutuqi. Bir hozir aytib turibdi, sizlarni shu reklama ishlaringizni yurib, xulosa qilib keldim sizlarni. Bir ziyorat etib kelaman shu tarafdan deb kelganlar bor. Hozir yana konditsioner olgan ekanlar. Nova deb so'raymiz hozir. Sizdan ham so'raymiz. Endi Surxondaryonikini dastlabki berarmiz, gap ketib emas. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? To'rtko'lda Lider magazindan telefon turadi. Nima deysiz? Siz qayerdan bo'lasiz? Surxondaryodanman. Surxondaryodansiz. Lider magazindan nima xarid qilgandingiz? Konditsioner xarid qilgandim. Konditsioner, Konditsioner oldingiz, to'g'rimi? Tabriklaymiz, siz plisос egasi bo'ldingiz. Xudo xohlasa bu yoqda o'ynab turibmiz. Bir dona plisosni utib oldingiz. Xudo Dastavka xohlasa. qilib yuboramiz. O'zimiz dastavka qilib yuboramiz manzilingizga. Ha, rahmat, rahmat. Sog' bo'ling, yaxshi kunlar yashatinglar. Tabriklab qo'yamiz, ya qarsakasi uchun. Endi xudo xohlasa Gaspiltaga o'tamiz. Kattalashib boshladi sovg'alarimiz. Majburiyatan kattalashib boraveradi endi. Endi xudo xohlasa qaysi? Aysan bola, uka, kelma. O'z ko'taradi, ishi bolam bir sovg'ani qilib bersin. İçine taşa ver. Ichine tashlab. Ina. Olib berdi, endi hozir xudo xohlasa. Birinchi Gaspiltamiz. Keyingi omadli o'zazimiz Xudoybergan dedi, familiyasi bor ekanlar. Bir dona kirmashi olgan ekanlar. G'azari tumanından gel. Qazoqiston bir dona kirmashina olgan ekanlar, bir dona Gaspiltani g'olibi bo'ldi xudo xohlasa. Telefon nomeri 16 16 ekan. 16 16 hech qorong'i odamlar bo'lsa, yana bir hammaniki turibdi. Qaysi birini olib qo'ysam, Novka desa, Nova desa so'rashingiz mumkin. Endi xudo xolasa ikkinchi gaz plitani aniqlaymiz. Endi sizlarni bezovta qilamiz. Sizlar hech kimga o'tirmanglar shular. Keling, ikkinchi gaz plitani aniqlab bering. Endi aralashtirib beradi. Oling endi, bismillah. Ikkinchi gaz plita bilan xudo xolasa. Ya ikkinchi mikrofon qani? Izzatbek, shuni Vahobjon ochib tur. Keyingi omad mijozimiz Zamira deb yozib ketgan ekanlar, familiyasi yo'q. Bir dona televizor xarid etgan ekanlar. 4 kun. 4 kun Zamira opa, tabriklab qo'yamiz. Ikkinchi gaz plitani g'olibi bo'ldi 4 kun. Telefon nomeri 3021 degan nomer. 3021. Ova, kelib turish gaz plitadan ikkisinglar bo'ladi. Xudo xolasa. Endi bu nachun aytib turibmiz, YouTube'dan yurib ham keladilar. O'sha bir bola kelsa, bir chetdasilarni olib qo'yasiz. Vahobjon, uchinchi gaz plitani g'olibini aniqlaymiz. O'tiradi o'sha. Bir pochakka chiroyli. Azizbek Maliboyev dedi, Beruniydan kelib turib bizlardan bir dona gaz plita olgan ekanlar. Beruniy gaz plitaga gaz plita podarkisi bo'ldi xudo xolasa. Uchinchi gaz plitami bu? Uchinchi gaz plita. Ha, shu hech kim o'qib bilmaydi, bilmasan. Endi gapiradigan sanal. To'rtinchi gaz plitani g'olibini aniqlaymiz. Al Vahobjon. Xudo keyingi omad mijozimiz Nuriyeva Muyassar dedi. Bir dona pilisos olgan ekanlar bizlardan. Bir dona pilisosdan gaz plita o'tib olish imkoniyati bor ekan do'stlar, tabriklab qo'yasizlar. Miskindan Miskin kelib ekan yana tim bo'li. Xudo xolasa. Telefon Vahobjon shuni. Haqiqatda pilisos olganmikan, o'ynaganmikan? Kommutator. Yine o narsa nachun telefon chiqib turibmiz. Birovlarda shifo gumon chiqib qolmasa, haqiqatda yana og'ovlarni eshitib turibmiz do'stlar. Hamma yana bir odam chiqib turgani yo'q, e'tibor etib qaranglar. Har xil, nachunki bir odam bor emas bu yerda. 1000 odam bo'lsa, 1000 odam bor. Qayt, qayt, izingga qayt, bu yerda joy yo'q. Izingga qayt. Qayt, usta o'tirib bering shuni. Konditsionerni qo'shtirib berib. O'tirib hech kim yosh bolalar O'tirganda qaratib kelasizlar. O'tirmang yosh bola hech kim. O'tirmang. O'tirmang. Bizani bolalar bo'lsa o'zini aytadi. Xudo deyman, telefon nomeri bo'lsa, qaytib chiqqan vaqtimda gromka qo'yib beramiz. Ko'p odam sizlar kutib qolmasin. Bo'ldi, qo'yaver, Vahobjon, aniqlayveramiz. To'rtinchi gaz plitani egasini aniqladik, endi beshinchi gaz plita. Uka, yana tartib qo'yasan, Endi bu yondagilarni o'tirishi sal qiyin bo'lib turibdi, kursida o'tirganlarning orasida o'tolmay turibdilar. Beshinchi gaz plita xudo xolasa. Hammaga omad tilab turamiz. Ana, Vahobjon, o'sha deylardan ham biri o'tsinlar. Atabayev G'ayrat dedi. Bir dona xolodilnik olgan ekanlar, Yangariqdan kelgan ekanlar. Yangariq beshinchi gaz plitani o'tdi, tabriklaymiz. Yo'q o'shalar. Atabayev G'ayrat dedi. Bog'atdanimiz bor ekan, Bog'atdan. Kim neden geldi? Yangariq, Bog'at yine. Bog'at. Ey, bor ekan, durunglar. Aynan. Ava, qattiqroq so'ylagan. Gaz plita o'tib tursiz. O'tirib beringlar ish odammi? Nomerini aytmadik. Nomerini so'raymiz. Telefon nomerini aytmadik, ad nomerini so'raymiz yine. Ayting nomeringizni. Oxiri ikkisini aytaylik, oxiri ikkisini. Kopiya yine. Bir xil. Adını oku. Yine og'amni biletini adını. Yine og'amni biletini ushlab turing. O'qing adını. Ot familiyangizni ayting. Atabayev G'ayrat, to'g'rimi? O'zbekistonda familiyangizni yozib ketadingiz, to'g'rimi? Telefon nomeringizni ayting, telefon nomeringiz. Tut, Vahab tut. 13. Necha? 99 960 26 13. 26 13. 26 13. Yine do'stlar, shundan 5 gaz plita og'a yetib qolamiz, gaz plitangizni berib beramiz. Ikkidan mazon daftar chiqaramiz xudo xolasa. Tabriklaymiz. Endi xudo xolasa, Jentraga bir qadam qoldi dedi-ku. 5 tana xolodilnikdan keyin Jentrani g'alaba aniqlaymiz. Undan keyin o'shaday yurtdoshlarimiz ichidan 50 dana podarkini tekin tarqatamiz, biletlarni qutini ichiga tashlab turib. Endi Men ham birdan olib bersam bo'ladi. Ha, yo'q, sen olib bermaysan, biza xalq olib berdik. Ishingiz o'tib ketsinlar, shukursiz stolni surmakka uka. Ishlasan birinchi холодильник ni olib berasan endi. Ha, ana. Sen ikkinchi bor. Ava, yuravering, almashtirib sizlar olib kelaverasizlar. Sizlar sal chetroq turinglar, hamma ko'rsin. Endi холодильник, to'g'rimi? Endi холодильник, birinchi холодильник faqatcha. Холодильник bo'ldi. Так. Erkabay dedi. Familiyasi yo'q, Erkabay bir dona холодильник olganlar O'zbekiston kolxozi. O'zbekiston kolxoz холодильник. Молодец. Shunday tabriklaymiz. Yalab toshib холодильник kutdi. Ikkinchisini yana boramiz endi. Palov pishirib berasan endi. Endi ukasan ikkinchi gaz pulda. O'zbekistonda yo'qmagan холодильник. Холодильник, ikkinchi холодильник. Arkadagilarni o'tirishni o'zi muammo bo'lib turibdi-da. Холодильник. Buni ishida qarshi olib beraman. Ikkinchi холодильник ni g'olibini aniqlaymiz, do'stlar. Ana gapiring. Aytib chiqamiz, aytolmay hammasini o'tgan odamlarni. Yesinova Narjon dedi. Bir dona 32 televizor olgan ekanlar. Bir dana 32 televizor. 4 yil paxtachi. 4 yil paxtachi холодильник. Tabriklab qo'yamiz. Qancha холодильник bu? Ikkinchi холодильник. Ikkinchi холодильник imiz. Yo'linglar пылесос olib, kaspircha o'tib olgan odamlar. Yana televizor kichkina televizor olib, холодильник o'tib olgan odamlar. Endi ana keling o'zingiz siz ham bir aniqlab bering, bismillah deb. Uchinchi холодильник bu. Uchinchi холодильник, xudo xolasa. Alloh nasib etsa. Endi bizlar hech kim bilmaymiz, kim mutadi, kim mutmaydi. Yana ko'zini esladini iloji bo'yicha haqqani aniqlab berib turibmiz. 1000 odam o'tadi demayapmiz, 21 odam o'tadi. Usmonov Bahodir dedi. Bir dona пылесос olgan ekanlar. Andijondan. Ishini ham aytib o'tib keting. Andijondan olganlar shu shopdan geldimi deganlar onlayn savdo qiladilar yurib. Ey Bahodir, mana buni videosi ham Instagramdan kelib ko'rsanglar bo'ladi. Videodan keyin bormi video? Ha, videosi bor. Bo'ldi. Andijondan kelganlar bor, xudo xolasa. Bir dona пылесос olib Sho'x tili YouTube kanalimda vodiydan keldimda video chiqaradi. Vodiydan kelgan odam yana bersak bo'ladimi? ha, telefon. O'zimiz do'stlar. Shu vodiydan kelgan odamni ko'ramiz. Haqiqatda shu vodiydan kelganini nedan ko'rsak bo'ladi desanglar, Sho'x tilini kanalimda turibdi. Lider kanali Sho'x tilini qo'yib chiqargan shuni. Ishonmaydi, vodiydan ham kelib olasizlar. Vodiydan kelib olding, холодильник o'tirib oldim. Bu odam meni 5 yildan beri kuzatib kelar ekan, to'g'risi. Bizani ham hayron qoldirgan kelib turib, necha yildan beri ko'rib kuzatib kelib, bizdan Andijon hozir emas axir. Lekin loyiq ekanda Andijondan keyin yana yana shu chiqdi lekin. Dim ixlos etgan ekanlar niyat etib. Ishonmadi ko'zlarim sen. Videoga ham tushirib oldik shuni. Merdan kutib qo'yadi, Merdan. Poyezddan chiqib, vokzaldan kutib qo'yadi. Merdan xonlash keldilar. Kerak mi aytdi? Ben sana telefon etdim. Bu bizlarni biz emas, bu bloger. Честно so'ylab. Tamam, qaçib aralashtiraman. Omad, ha? Vahobjon nomerni oxirini aytib ber. 67 28 nomer. 67 28 hech kim shubhalansa yana qog'oz durani kelib telefon etsanglar, Navoiy deysizlar, so'raysizlar. Lekin hammasi lekin ketmasin aslo. Aralashtirdik, nechanchi холодильник bu? To'rtinchi холодильник. Yana yengilsin. Keling, to'rtinchi холодильник ni olib olib bering. Yana bir холодильник dan keyin jentrani qilamiz, do'stlar, tayyorlanib turamiz. Niyatimiz shundan keyin odam o'tirmasinlar jentrani. Tezlashtiramiz. Seva Matluba dedi. Bir dona konditsioner xarid etgan ekanlar. Yangi bozordan. Yangi bozor, холодильник, молодец. Bor yangi bozordan ekanlar. Yangi bozorchilar bormi? Yangi bozor gelmabgina, lekin холодильник o'tib oldi. Uka, shu ishki zamon o'ynab berajak. Katta uka. Oxirgi холодильник jentrani o'ynaymiz, xudo xolasa, jentrani. Qo'lda bor edi, olib turing. Yallab turasiz. Hammani pochirkisa. Jumaboyeva Salomat dedi. Bir dona холодильник olib keldi. Bir dona холодильник ka холодильник. Nukus! Nukus! Hamma rayondan chiqdi. Vodiy komanda, Sirdaryo komanda, Beruniy komanda, Xorazm, Nukusdan chiqdi yana. Bu degani kimlar nedan nasibasi qilgan bo'lsa hammasi chiqdi. 5 dona холодильник dan olib bordik, ha? Beshinchi. 5 lira холодильник olib qo'ydi. Xudo xohlasa, последний jentra. Jentra boshlaymiz. Hammaga chin ko'ngildan omad tilaymiz. Bizning maqsadimiz qani shuda o'tirgan insonlar jentra o'taman deb kelgan insonlar ichida bir odam o'tib olsa. Shuning uchun endi birdan odamni aniqlashtirishimiz kerak. Bu mas'uliyatni kimga topshiramiz? Eng uzoqdan kelgan kim bor? Nedan siz? Piyoda, piyoda. Turkmandan geldingizmi? Keling, yana Sherali turib, shu sesini qoplarsiz. Bu jentrani qoplaridan keyin jentra ustidan qolarsiz, bularni xohlasa. Bu shu shu chiroyli so'yli degan bir chiroyli tilaklar. O'zim o'tmasam ham shu yor do'stlarim o'tsin. Shu yor do'stlarimga omad tilayman. Xudoyim shu jentrani olib borib, uyda to'ylar etib, kelinlarni mindirib, qizlarni mindirib birga Allohim. O'ting berayin, balandda chiqasiz endi. Hamma qarang. Ikkala hamma chetga qochinglar. Aralashtirib beramiz boshdan, yana jentrani olib bormasdan bu. Aralashtiramiz ana. Hammaga omad tilaymiz. Jentra. İçine tushmang yana. Qarang, endi xudo xohlasa. Bismillahirrohmanirrohim. Hammaga shu jentra o'tish nasib etsin. 1000 odam qatnashgan birodar ukalar. Hammaga rozi bo'lasizlar, tabriklab qo'yasizlar, xudo xohlasa. Kim o'tsa? Hamma qochinglar, bir ko'rsin. Qaranglar yurtdoshlar. Eng qiyin nima bor? Bu mashinamiz birinchi emas, oxirgi emas. 5 tamalab qo'yamiz xudo xohlasa. Xudo xohlasa bundan keyin yana dalsi davom etamiz. Bundan zo'r to'g'rilab qo'yamiz nasib bo'lsa. Hammaga omad. Alinglar. 360 pirim, Hazrat Davud pirim, ochuvchi uvalarim, Xudoyim yo'llaringizni ochib, Allohim biringizga tushgay. Akamizni suvga olib. Qani, oling qo'lingiz bilan, ma bilasiz, men chiqaman, ochamiz. Qani, yine turing, o'rtada turing. Yine qara, mikrofonni ushlang, bar. Yine yo'q, balandda ushlang, turing balandda. Bering mana. Yine men chiqdim, tushing endi siz. Men uchun Yine qo'limiz hali jentrani uzib pasam tushirmayapmiz. Bismillahirrohmanirrohim. Jentra ketib o'tirgan emas, kim deganlar. Endi Aminova Muhabbat namuna. Kaç kilit algan ekan? Mana endi aytamiz. Aminova sizni qolarkisi beradilar lekin. Ha, suyunchisini beradilar size. Qaranglar yurtdoshlar. Nomerlar ko'rsating. 99 bilan Aytma, yutib qo'yib 73 01. Namuna güç. Aslı magazinimizni olibdi, ushlab tur. Yine buni ochib tur albatta, ko'rsinlar. Endi 1 minut so'zlamaymiz, quvonchini eshitamiz. Endi namunadan turib assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alo. Eshiting, eshiting. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Adınız kim? Kim? Muhabbat. Neden siz? Lider magazinimdan telefon tutib turibmiz. Ay, Lisensiya bermaydik. Qancha? Ne oldingiz Lider magazinidan? Ne oldingiz? Tog'anizni ayting, kerak bitta deysiz, endi boshqa birov beramiz. Ne oldingiz? Gaz plita. Qachon olmadingiz? Turib turinglar. O'tgan oyda gaz plita olmadingiz, ha? Qaysi do'konimizdan olmadingiz? Qaysi do'konimizdan olmadingiz? Endi qarang. Bilet tashlamadingizmi? Bilet tashlamadingizmi? Ava? Ava? Qarang, sestra, namunadanmisiz? Namunadanmisiz? Ha, nov oldim dedingiz, qaytadan aytib bering. Ava? Yana nov oldingiz? Ha, novga kerak miydi dedingiz? Ey uka, qo'y. Ey uka, qo'y, qo'y, toza. O'tar ekan. Sotuvchilar bir narsa aytadi ekan-ku, shugani yo'q deb aytmadim deydi. Reklama aytaman ekan deb yo'q demadim deydi. Yo'q, endi qarang, namunadan ekansiz. Hozir kelib bilasizmi? 5 kilo yonimda do'konimsa. Keling esa jentrani kimsini olib keting bizada. Qarang, Yana bir marta kerakmidi deb lov aytganingizni qattiqroq ayting, hamma eshitsin. Ayting. So'zlanmayapti. Sizlar bilet topgan xotinni tishidan podarkisini olib keling beri. Qarang, tabriklaymiz, tez keling. Hayajonlanib yotishdi. Endi nova kerakmidi deb aytding istasa, bir odamlar reklama pilisos, silisos tashladi, sotadi ko'p internetda. Shunday va sotolmakan deb turib deydi, kerakmidi deb aytmadim dedi. Da eshitdinglar-ku. Omad tilimiz hozir keladi bu. Nachun biz 50 dana sovg'ani o'ynaychasiz. Ey, pilisos aytding shu xotinga hozir men muhabbat deb. Ha? Pilisos aytding Dur, dur, aç, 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 pilisos. Hozir, hozir ko'ramiz. Men muhabbat deding. Açalım, hozir açamiz. Aç. Maradova Gulmira. Yine, aka bir minut qanadir, keling aka ben. Keling, keling. Hozir ochib turibmiz. Gulmira degan o'tgan hozir aytib turibdilar, ya pilisosdan shu turadi shu xotin debdi. Yo'q. Yine bir chetda aytib turibmiz aka. Yanglishgan bo'lishingiz mumkin-da. Mana pilisos ikkinchi deb qo'yibmiz. Bu yerda Rahimova Nasiba ikkinchi pilisos. Rahimova Nasiba. Uchinchi pilisosimiz yana kumushda gaz qo'ymoq. Begimova Fazilat. Fazilat. Og'a shunchalik Pilisos to'rtinchisi Rembayev Tohir. Rembayev Tohir. O'tganda bo'ldi, ikki Yo'q, yo'q, og'a. Ya hech kimni qalbida shu boqamiz. Beshinchisi Tillaboyeva Risolat. Risolat. Og'a o'tmag'a. Endi Andijonda ya o'tib olgan og'amiz chiqdi, qaytib chiqibdi so'rash. Assalomu alaykum. Qarang, xudo xolasa. Vahobjonman, Lider magazindan. Rahmat, Xudoga shukr. Chin dildan iflos qilgan ekansiz. Magazinga kelganmisiz? Pilisos olganmisiz sizlar? Tabriklayman, bitta xolodilnikning egasi bo'ldingiz, xudo xolasa. Sog' bo'ling. Xudo xolasa o'zim Endi hammaga rahmat. Endi ketib qolmaymiz. Shu yerda o'tirganlardan 50 dana sovg'ani o'ynaymiz. O'yin haqqoniy bo'ldimi? To'g'risini aytinglar. Bizadan xatolik o'tmadimi? Bizadan rozimisizlar? Bizlar ham sizlardan rozimiz. Beda qarang, kim yozgan bo'lsa, qarang, uji ayol kishi yig'lab yotibdi namunadan. O'zim ham bir turli bo'lib ketdim, chunki nasib etgan ekan. Kim yozgan bo'lsa shu chiqadi. Endi buni olamiz. Kichkina qutini aytganga birsini chiroyli tushunib olamiz. Ichine uni solamiz. Ha, al buni. Vahobjon beri o'tir buni. Kim odam, falon odam ochib ko'rib, nomerlarni ko'rishi mumkin. Endi bilet tartib bilan bir chetdan hamma esigini tashlaymizdan 50 dana sovg'ani shundaylar tekin beramiz. Lekin tartib saqlagan holda. Yine hammasini yengimiz. Evet, Jasur. Jasur. Hammani kelib tashlab turibmiz seni. 1 minut, 1 minut. Hammaniki tashlanadi, hech kimniki qolmaydi. Bo'ldimi deganimizdan keyin o'ynaymiz. Yo'q, ruchka emas, yurib ketdi ichaman. Hammaniki tashlanadi, hech kim solmaymiz. Hammaniki tashlab bo'lgandan keyin o'ynab boshlaymiz. Hammaniki olomdimi bu tarafda? Bering og'a. Oti familiya yozilgan bo'lsa, ruchkani chiqdi yozilgan eskilar ham tashladi. Dastur tashla, hammasini qog'ozini tashlashadi. Bering qo'lingizdan ham tashlang. Qo'lingizdan ham tashlang. Hammasini tashlang. 50 dona sovg'ani g'alabani aniqlaymiz. Kim qo'shmasak yana 10 dona qo'shamiz. Bunlardan ikisini o'ynayman. O'ynab bo'lindi. Kim ina shunda turibdi? Kim o'tib mana bu familiyamni qarab ko'raman degan inson bo'lsa, yine yashikda hamma bilet qog'oni turibdi. Kim shubhasi bo'lsa o'tib ochib ko'raveradi, xohlagan bo'lsin. Yo'q, bera kelganlardan o'ynaymiz endi. Yine qaranglar. Vaqatchan ko'tarib oshirib. Yine shu yerda kelganlarni biletlari tashlandi. Qolganlarniki bormi? Biletingiz bo'lsa beringlar. Ana qolib ketmasin, o'yinni boshlagandan keyin bo'lib qolmasin. Beringlar biletlarni, qo'ng'iroqdagi biletlarni. 50 dona emas, 60 dona sovg'a beramiz sizlarga, xudo xolasa. Shunchalik qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun. Apar bor, Sanjar. Ay, ben de bir adam itib olaveringlar. Yo'q, qo'ng'iroqchi. Javob chiqib. Hamma biletini berib qo'ydimi? Hammaga omad tilaymiz. Sovg'alar bilan bir xabar tanishtirib o'tamiz. 5 tane ovqat beramiz, 5 tane sochli chipi, 5 tane xushtak choynak, 5 tane cho'ppi, 5 tane qozon nabor, 5 tane sushilka. Yo'q, 60-inchi, 5 tane damlab, uzr. 10 dana, 10 dana, 10 dana. 10 dana ovqat beramiz, 10 dana fen, 10 dana choynak, 10 dana cho'ppi, 10 dana qozon, 10 dana sushilka. 60 tane etdik. 1 dana, 2 dana emas, 60 tane. Yushari 100 odam bo'lsa, shunda 60 tane odam o'tadi, xudo xolasa. Endi bundan chiqmasanglar men uzr, lekin bilmayman. Qani boshladikmi? Qaranglar, endi biz o'zlarimiz aralashtirib sizlarga o'qib beramizda, shu o'zida podarkilarni berib beramiz. Podarki kutgan odam ichara giradi, podarkisini olib chiqib ketaveradi. Podarki kutgan odam ichara giradi, podarkisini olib chiqadi. Vaqtcha aralashtir. Qaranglar, bu yerda Odi familiyasi yozilmay qolgan. Odi familiyasi yozilmaganlar ham bola meni xafa bo'lmaysizlar, odi familiyasi yozilmagan. Uni hech kim bilmaydi, odi familiyasi yozilmagan. Bu yerda bir danasi qolib ketibdi. Hali nima bo'lib ketdi? Yazılmagan bo'lsa, yangidan beri ogohlantirdik. Ichanda ruchka va oti familiyalaringizni yozib chiqinglar. Bizlar endi bu pechat muhim. To'ldiringlar, uylaringizga borib deganmiz, to'ldirma. Bir baravar yozib chiqsinlar. Telefon nomeri bormi? Telefon nomeri hech narsa yo'q deydi, aynan. Yo'q, og'ajonim, 453 degan nomer faqat do'konimizning nomeri. Lekin siz nomeringiz, adres yozgan bo'lsa, sizniki nima? Yo'q, Vahobjon, bo'ldi, tashlab aka yozib ketgan gap yo'q. Bo'ldi. Qara, shuncha aytdik, bir soatdan beri qayta aytdik, endi o'yinni cho'zib o'ta olmaymiz. Vahobjon, boshla. Birinchi, 5 dona, 10 dona ovqat terimizdan boshlaymiz. Tez aytamiz. Nurjonov Adil. Nurjonov, sizlar Kiring ichamiz, Shudan girasiz. Ovqat terimiz berib. Ikkinchi. Aralashtirib turibdi, aralashtirib. Ola Vahobjon. Endi o'yin tezlashtiramiz, odam ko'p. Olib kelib tashlab beramiz. Gulnur dedi. Gulnurmasiz. Narimanova dedi. Gulnur. Sizmi? Sizmi? Kelinglar, o'qib keling, подарки siz. Olib beringlar shu сестра ma. Yangariqdan yana keldi. Yangariqda yana kuni ketmaysiz, xudo xohlasa, duo qilib qo'yasiz. Ikkinchisi bo'ldi, uchinchi o'qib termiz. Olib bering. Evet, yana odi yo'q. Odi yo'q. Odi yo'q bo'lsa tashlayveringlar. Odi yo'q endi. Odi yo'qqa topib beramiz kimnikini. Necha odi yo'q degan savol. Biza qog'ozni berib beramiz, uyingizda to'ldirib, oti familiyasi qo'ying deb pechat bosib beramizda, uyina borib yozmaganda u bizani aybimiz emas. Ayt. Так. Xudoyberganova Gulzira dedi. Gulzira qaysiz? Ana siz keling yana. Xudoyberganova Gulzira kim? Adresini ayt. To'rtko'l, To'rtko'l. To'rtko'l. Yana. Uchinchi ovqatlarimiz ketdi. Biza sanab turibdi, ovqatlarimizdan. Uchinchi. 60 odam sovg'alar olib ketadi, xudo xohlasa. Salima dedi. Salima, men yapgaring to'g'rikisini. Ina o'tib olganlarnikini olib tashlab turibmiz. Сестра m hayotini ham odam berib turadi, o'tkazadi. To'rtinchimi? Так, ava. Zaynab dedi. Zaynab. Uyida. Ilich, Ilich. Ilich. Beshinchi ovqatlarimiz, tabriklaymiz, beshinchi sovg'amiz. Bo'ldi. Shu endi bu qog'oz hammasini bermaydi shu. Qasimboy aka dedi. To'rt. Qasimboy aka kim? Qasimboy aka. To'rtko'l, Qasimboy. Qani, Qasimboy. Ha, yo'q, bir rahmat. Akbar, oltinchi ovqatlarimiz. Olti, yettinchi ovqatlarimizni so'raymiz. Atajonov Qurbonbek dedi. Qurbonbek, neden? Ona og'amiz. Qurbonbek. Neden? Ava. Так, oldini Tumanqal'a. Tumanqal'a. Nechanchi bo'ldi bu? Endi sakkizinchi ovqatlarimizni o'ynaymiz. 60 ta odam o'tadi, xudo xohlasa qisib turamiz, hammaga chiqadi sovg'a. Satimov Mehribon. Satimova Mehribon aka. Mehribon, Ellikqal'a. Ellikqal'adan kelgan ekansiz. Olinglar. Sakkizinchimi? To'qqizinchi ovqatlarimizni o'ynaymiz. Iskandarova Amina dedi. Amina Iskandarova. Ana. U o'g'il og'amizniki ekan. Og'a, to'qqizinchi ovqatlarimizni olib beringlar. Olib berib bering og'amiznikini. Aveskulov. Yine beri-bering bilmaydi, hammani bir shuni qilib qo'yibdi. Aveskulov Ashirbay dedi. Ashirbay og'a, молодец, bering. Og'a, aylanib keladi. Endi 10 dona film o'ynaymiz. Erkinov Fayzbek dedi. Erkinov Fayzbek. Balatdan, Balatda hammasi ochib endi, xudo xohlasa. Aralashtir, vaqtcha aralashtir, qaramay. Ana, og'a, olib bermaymi? Qurbonboyev Murod dedi. Murod, Qurbonboyev Murod, neden? Qurbonboyev Murod. Mofi deydimi? Ey, ko'chasini oldin aytib qo'ydi. Qurbonboyev Murodbek bormi? Murodbek kim? Murodbek, hozir berganlar, yo yonimdagilarmi kim berib ketdi? 1667, 1667 telefon nomer. Ha, og'a, Ha? Ha, Qurboniyazov aka. Ha, to'g'rilab aytibsiz. Og'am, bu fenni olib bermang, nechanchi fen? Ikkinchi fen. Ikkinchi fen ketdi, uchinchi fenni o'ynaymiz. Albatta. Habibullayev Abbos dedi. Abbos. Xo'jayli. Xo'jayli Abbos aka, qaysiniz? Og'a, keling. Xo'jaylidan gap turibdi mana og'amlar. Aralashtirib turibdi, aralashtirib turibdi. Nechanchi fen bu? To'rtinchi fenniki. Tojiboyeva Dilafruza dedi. Dilafruza sizmi? Молодец, yana. Ko'p kelaganlar. Nasiba olur. Yozgani chiqadi. Esa ixtiyoriyat jentrani Sabri Baxtiyor. Sabri Baxtiyor. Og'amni fen uzatib qo'ying. Nechanchi fen? Oltinchi fen o'ynaymiz. Ixtiyor telefon etdingmi? Kelayotirmi ekan? Tezlashingda odamlar vaqtini topshirib ko'rsinlar. Rimbayev Alisher. Yine bu mashinnikini yozganda 3000 debdi. Reimbayev kim? Reimbayev. Adasi kim? Burxaniddin, to'g'ri. Burada yerda o'qib turibdi, ana u ko'rinmay turibdi. 7-pen o'ynaymiz. Hali sovg'amiz ko'p, hali 20 ta narsa yetmadi. 8-pen. Hali bundan tashqari shunda 42 ta sovg'a bor. Rozimov Sherzod. Rozimov Sherzod. Ava bering. 42 ta podarkimiz bor. Oxirgisi. Oxirgi penmi? Parchaboyev. Yo'q. Uchisi bor ekan. Uchinchi, shunda hali 7-chi. Parchaboyev Ro'zimboy. Ro'zimboy. Parchaboyev Ro'zimboy. 8-chi, 9-chi, 10-chi, 9, 10. Vat Yakubova kelib qo'yibdi. Sharof Rashidovda. Kim? Nomeringiz necha nomeringiz? 66 nomer? Yo'q. Ya, bizda 28 74 degan. 28 74 kim? Ben görmegan bunga. Ha, chaqqandirman ana, nima aytib, nima bo'lmasin, ochilmoqchi qolmasin. Appar ham jentra qog'ozlarini olib vaqtcha hammasidan chiqsin. Bu yerda bedali 60 ta sovg'a bor, bu bilan tamomlanib qoladi. Keyin oxirgisi qozon o'ynaymiz. Oldin familiya yo'q. Charak qo'ying. Kim yozadi u? Tak. Bekcha, ha. Og'am yo поднову turadingiz? Pilisos, og'a siz birinchi yektasiz. Bir jo'shadi xudo xolasa. Aytamiz. Choynikda o'ynaymiz. Choynik o'ynaymiz. 453 do'kon deydi, sanasi yozilgan. Qo'l qo'ygan yetishganisi yo'q, bera olmaymiz. Ya shunchalar aytib qoldi, familiyalar yozib qo'yinglar dedik. Yozib qo'ymasalar biz endi kimnikiligini bila olmaymiz. Sattarov Xurshid. Sattarov Xurshid kim? Ama Sattarov Xurshid. Sattarov Xurshid. Bo'lishi kerak, achib. Ana u. Keling, Xurshid aka. Sistov chaynak o'ynab turibmiz, birinchisiga yetib xudo xohlasa. Og'a keling, keling, choynakni oling, choynakni. Bugun choy ichasizlar. Abdullah dedi. Familiya yo'q. Shavat. Ama Shavat, Shavat. telefon nomerini ayting. 39 ne? Og'a, olib bering og'am bu choynakni olib ber. Ey! Yo'q, Yine berdik. Uchinchi choynakni o'ynaymiz. Şöyle durun, nasıl olmalı? Hamma Jumaniyazov, Qo'ming. Jumaniyazov, Qo'ming. Telefon nomer 1087 to'g'ri. Ikki sovg'a o'tdi og'am uchun. Yana birisi bor. Yana bo'lar endi og'am. Endi chiqsa beramiz boshqa. Hech odi familiya yo'q umuman. Raqamini aytgan bilan 453 405 dedik, kimligini bilamiz. Hamma meniki desam topolmaymiz, to'g'rimi? Rozimov Ilyas. Faqat Balatdan. Balat. Rozi bo'lasiz, endi kattaroq sovg'a bo'lgan qo'limizdan kelgancha berib turibmiz sizlarga. O'zi bu narsa yo'q edi aslida planda. Shuncha odam kelgani uchun qo'yib turibmiz. Jumaboyeva Gulzar. Gulzar. To'rtko'l. To'rtko'l. Familiya, familiya, telefon nomer. Telefon nomeri aytib beringlar. Sestra oti familiya yozilmaganlar sizda bo'lishi shart emas. Bu qutida bo'lishi kerak. Vahobjon qayta o'qib ber. Telefon nomerini aytib ber. Rambayeva Gulzar. Telefon nomeri ayting. 3884 to'g'ri. Beraber qochdik. Endi choynak yana. Uchinchi choynakimiz bu. Tamom bo'linchasini o'ynayveramiz-da. 6-chi choynakimiz. Palvonov Azamat. Beruniy. Palvonov Azamat Beruniy. Ana og'am. Nomerini so'ra, nomerini. Telefon nomer. Doğru 2482. Maktabga beraman qaytadan pochirkan. Taborov Mansur. Mansurbek. Hazaris. Hazaris qaysi kim? Hazaris. Saburov Mansurbek. Qandaysiz og'a, keling. Neden? Telefon nomeri ayting. Telefon nomeri ayting. 62 nomerine. Xudo xohlasa bizani niyatimizda 60 sovg'a qo'ydik. Почти birdan o'zi ozgina bilet qoldi. Unda yana ham o'tadi xudo xohlasa. Sabr etib tursak, yana o'tadi. Qog'ozingiz bormi qo'lingizda? Bering, tashlaymiz ichidan. Siz ketyapsiz ana, ertalab keling, jentran g'olibini aniqladik. Uchi keladi. Arazgeldiyeva Nartash deydi. Arazgeldiyeva Nartash. Arazgeldiyeva Nartash. Arazgeldiyeva Nartash bormi? Marazinlik og'am. Opar ekan. Qani? Ana og'am keladi. Qani kel. Og'a. Ozgaga o'xshab oz keldinglarmi? Og'am o'xshaydi. Ay og'am. Og'am mikrof ber, Quvonchbek. Oxirgi chan, yo'q, ikki dona chanakimizni o'ynaymiz. Keyin go'sht maydalagich o'ynaymiz. Yangi bo'z Rembayev Burxon Qoli. Necha dona tashlamadingiz o'zi ichiga? Ha, siz ham ha, ikki o'tkazang bo'lar endi. Yo'q, birovlar 5-6 dona narsa oldi, 5-6 dona bilet turibdi qo'limda-da. U bir xonadonda bir kirmash. Og'a, non oladingiz? Yo'q, o'zi bizning do'kondan non oladingiz. Konditsioner bilan kirmash oladingiz. Xudoyorova Xurshida. Xudoyorova Xurshida. 4 kun. Xurshida. Bormi Xudoyorova Xurshida? Yo'qmi? Xudoyorova Xurshida. Og'a, siznikimi? Telefon nomeri ayting. 4711 to'g'ri. Necha dona bilet tashladingiz beri? 5 dona. 5 dona va xaritasi bor. Onda 5 dona tashlaymiz. Endi cho'p berlar. Endi cho'p ber, kattalashib sovg'alarimiz. Jabborova Nilufar dedi. Ana Jabborova Nilufar. Ellikqal'a. Ellikqal'a go'sht maydalaga chiqdi. Tabriklaymiz. Aynan ha, bo'ldi, tushundik. Tashlamaymiz. Og'ama shunday qolar. O'ndan tashqari bizani hisobdan bu. Aparing. Bo'ldi. Tashladim. Bo'ldi. Siz ertaroq kelishlaringiz kerak edi. Hammaniki tashladik, ha? Xudo xohlasa cho'p ber. Nedanligini ayt, telefon Niyozov Shermurod. Shermurod. Xo'jayli. Xo'jayli. Ha, hozir xarid qo'ydingiz, bo'lmasa Telefon nomeri. 36 31 ina. To'g'ri 36 31. Akbar og'ama cho'p berdi. Jentran egasi keldi xudo xohlasa. Qani jentran egasi. Hozir yo'q, hozir o'yin o'ynab turgandan keyin topshirmoqchi jentran. Hech xavotir olmanglar. Qalandarova Roza dedi. Roza Qalandarova. Yangi bozor. Sestra yez qisib, hammani kiraman. Qach sestra topib bersin. Ana jonim, 10 bilet bo'lsa bir chetdan hammani kirib chiqibmiz. Karim Abdullah dedi. Karim Abdullah. Abdullah og'amiz. Qaranglar, hozir 6 dona 5 dona tashlab qo'yibman. Bizlar qarab olib turganimiz yo'q, qo'limizda ilganlar tashlabmiz. Yana bir dona emas, 60 dona Qalandarova Barchinoy dedi. Barchinoy. Qalandarova Barchinoy bormi? Ana, Akbar banglar cho'p berdi. Yaxshi, anajonim, endi chalg'itma. Srazadamiz, axir biza o'ynab turibmiz hozir. Do'stim Mahmudjon dedi. Mahmudjon. Boysunov Mahmudjon. Jentran egasi keldi, 5 minut turib. Yo'q, deb turadi, o'ynab turmaycha gap bermaymiz. Ana yuzingizdan berasizmi? Bir ana mato turasiz qolgan emas ana. Yuzingizni qo'lingizdan chiqmasa, o'zingiz xafa bo'lmaysiz, biz bilmaymiz yana. Ha, Bu Nasiba bo'yna qaram olib turibmiz. Yangi utgan yana 32 ta. Arazgeldiyeva Nartash deydi. Nartash kim edi ya? Tushunadi, Arazgeldiyeva Nartash. Ha, bo'ldi, подарка olib ketdi o'xshaydi, boshqa birov beramiz. Ana, ana, olib bering o'zingiz. Mana. Yusupova Aygul. Aygul. Aygul Yusupova. Bo'ldi, bo'ldi, og'am olib bermanglar подарка sini. To'rttala choper qoldi, to'rttala. Nomer yozilma, oti familiyasi yoqam bor. Ha, bir minut aka. Darvishov Mansurbek dedi. Mansurbek. Sizmi? Ana, torting o'zingiz, tur, ana, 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 olib bering. Endi oxiri. Habibulloh. Bekiyev Habibulloh dedi. Olib bering choperni. Beroniy. Beruniydan ekan. Endi ikki dona choper qoldi, keyin 10 dona qolsa, keyin 10 dona sushilkamizni o'ynaymiz. Sovg'a ko'p, istamaymiz. Zaynabjon dedi. To'rtga Ana, Zaynabjon. ana, ana, Zaynab. Telefon nomeringizni ayting. To'g'ri, 59 99. Salima. Salima. O, сестра mi chan qo'shamiz. Ya 4 betda bo'lganmisiz? Malika dedi. To'rt kunda Malika. Telefon nomer. Hey. To'g'ri, 52 81. Akbar, qozon cho'p. Ana, model yaxshisi. Saparboy Bahodir. Ana, olib bilganingizda o'zingiz hisob bilaladingiz. Saparboy Bahodir bormi? Bahodir. Bahodir bor. Ana, og'a bor. Telefon nomer. To'g'ri, 44 74. Og'a, mayli. Yengama bir go'sht orttirib istaymi? Davletova Shahnoza. Davletova Shahnoza bormi? Davletova Shahnoza. O'tkilagan. Shahnoza. Telefon nomer. To'g'ri, Olib bering подарка sini. 60 tane sovg'ani o'ynab turibmiz. Hozircha yana 15 tane yaqin sovg'amiz bor. Malahat dedi. Malahat. Bir kunlar. Telefon nomer. Bir. 64 64 84. 84. Bariga. Сестра ma go'sht pashini, go'sht pash. Ina сестра 64 84 ekan. Bo'ldi. Qozonning to'rtinchisini o'ynaymiz. Qo'chak. Joy Baxtjon dedi. Muhammad, Muhammad. 64 49. 64 49. Bahot. Qo'chakov dedi. Qo'chak. Qo'chakov. Og'a, sizni nomerni oldin aytib bering endi, turing. Shu yerdan uzatamiz, aytib bering nomerni oldin. 154, to'g'ri. Oling ana. Sig'adi og'a, sig'adi, may. Bo'ldi. Demak, qancha ekan? Alloh bergani Bahram. Bahrom og'a. Bor ekan og'a, Bahrom og'a. Telefon nomer? 12 88 dedi. Yo'q, 12 88 emas. Yo'q. Bola, 41 70 kim dedingiz? Aldincha. To'g'ri. Брат, necha nomeringiz o'zi? 4 nomer aytib tashlabsiz, брат. Ana mana shu. Muhammad Nazarov Saparboy. Saparvoy og'a, Safarvoy. Qilchilar. Mana kelyapti. Telefon nomerini ayting og'a. Necha? 62 65. To'g'ri. To'g'ri, 62 65. Endi Mat Yakubova Mayram. Bayram. Telefon nomerini ayting. 64 nomer. To'g'ri, mang qozonimiz. Ina nasibatga odam bor 2-3 tane, 3-4 tane olacak, 3-4 tane biletdan qo'shadi. Bekchanova Zumrad. Bekjonova Zumrad. Aralashtirang, aralashtirang. Baba, Bekjonova Zumrad. Zumrad bor ekan, bor ekan, ana kelyapti. Telefon nomeringizni aytib bering. Necha? To'g'ri. To'g'ri, 05. Oxirgisimi? Oxiri qozon, keyin 5 tana shishirki beratamiz, 60 tana sovg'ani berib turibmiz. Do'stlik. Jumaniyazov Qudrat. Qudrat aka. Telefon nomer. To'g'ri. To'g'ri, bitta. Tamam. Endi bir shishirkini olib chiqib, 10 tana shishirki olib chiq. Kestra bize qo'limizda bo'lganda jentrani ham odam aytib chiqarib berar edik. Nasibangni aylantirib turibdi. Sadoqat dedi, Shoraxon. Sadoqat, Shoraxon. Telefon nomer. To'g'ri. Hop barabar shishirkani. Hop barabar elyapmiz. Siz ertaga keling mavzularni. Davlat Hayotmurod. Davlat Hayotmurod. Bormi? Telefon nomer. Urganch. To'g'ri. Qara bolalar qochib turaman, Quvonchbek qaysana. Og'amlar ko'rsin. Jabborov Ergash. Jabborov Ergash. Jabborov Ergash. Bormi? Yaxshi, omon qolamiz. Aka, kinobini ichida turibdi, to'g'rimi? Yuklarib yotibdi-da, ichida xaridor bo'lsa, xarob bo'lib turibdi degan gap bo'ladi. Jabborov Ergash bormi? To'g'ri olib bermaydi. Nomer. To'g'ri olib bermaydi. To'g'ri. Bittasi qoldi. 5 tane sushilkamiz qoldi, shu bilan tamomlaymiz. Yine yuklanganini oldi. Rodmet va Rodmet va Ey, uka, qochib qochsan, boringlar. Bag'atda Rodmet va bormi? Bag'atda. Bag'atdan Rozmetova bor ekan. Nomeringizni aytib bering. Telefon nomer. 1990 to'g'ri. Endi do'stlar, xudo xolasa qo'ldan kelgancha 60 tana sovg'ani 100 dana bilet ichida aniqlab berib turibmiz. U chiqish chiqmasligi bizning qo'limizda emas. Yo qarab olib turganimiz yo'q. Endi 50 60 ga ko'tardik. Ortiqboy. Rajab Ortiqboy. Nomerincha? 0864. Yo'q, bunday emas. Yo'q, emas. Beruniydan. Beruniydan. Hozir aytib bering. Rajabov Ortiqboy. Telefon nomeri. Yo'q, bu 93 95 bu boshqa. Ben Allah Kur'an'ı yok çıkar. Bering, bering, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tamam. Endi o'zi 50 dana, 60 dana sovg'a etdik. Baholanish yo'q. Muxtor navbat ko'tdi. Boshqa hech joy yo'q, Muxtor. Muxtor, bor ekan og'a. Bering og'amiz sushilka. 2 dana sushilka qoldi. 1 minut. 4 ekan, 4 bor ekan. Blogerlar qancha beradi? Blogerlar pul ko'p bo'ladi, ular bizlarga bersin, biroq. Sidametova Shahnoza deydi. Sidametova Shahnoza. Telefon nomeringiz? 14 10 to'g'ri. 14 to'g'ri. Oling sovg'asi. Tabriklaymiz. Yine qarang'a Damirov Qodirbek. Qodirbek, telefon nomeri. Telefon nomeri yozmoqda. To'g'ri, rahmat, rahmat. Mavlonova Anagul. Anagul. Mavlonova Ana, Anagul. anam bitta ekan. Bravo. Yine qarang, dur, dur. Eldin nomini yopib turibdilar. Gulnomjon nima? G'ulomjon. Rustamboyev G'ulomjon. To'rtko'l. Telefon nomer. To'g'ri. Oxirgisimi? Qaranglar, 1 minut turib turamiz. Bu o'zi sizlar beradigan vaqtlaringizda xabarlaringiz ko'radi. 20 dana bitoy texnika bilan 1 dana jentrani o'ynaydi deb keldinglar, to'g'rimi? 60 dana sovg'ani tarqatdik, 10 million so'mdan ziyod bo'ladi. Endi shu yerda o'tirgan odamlar bizlar chiqmadik deb xafa bo'lib o'tiribsizlar. 10 dana yana limon chaynik qo'yib beraman. Sizlarning hisoblaringizda 70 dana sovg'a bo'ldi. Rozi bo'lasizlarmi, kimga to'xtatamiz o'yinni? 70 dana bo'ldi endi sovg'a. 10 chiqing, 10 dana chaynikni. Eshmuratov Bek kiri, Eshmuratov Bek. 70 dana sovg'a личный bilan berdik. Lo'kat, Eshmuratov Bek. Telefon nomer. Og'a, ko'rib bo'lmaydi, katta kichik bo'lmaydi, u qo'shib turibdi. Yo'q, endi hozir ota mut beradi bo'lsa, hamma kerak yo'q chiqadi. Haqqani chiqarib turibmiz. 70 dana sovg'a qo'ydi. Kamolov Muhammad Ali. Kamolov Muhammad Ali. Bormi? Juda Gel yana. Ikkita chaynikni, Jasurbek, Sanjar aka. Bo'ldi, 70 dana sovg'a bo'ldi endi. Endi norohat bo'lsang qo'yadi bor, lekin 70 dana qo'ydi. Shavkat dedi, Xonqa. Shavkat Xonqa. Shavkat Xonqa bormi? Shavkat yo'q, to'satdan boshqa o'ynayapti, ketganlar o'xshaydi. Kutib turmang ko'p odamni. Kim chiqqan bo'lsa, eski beraveramiz. Yaqubov Munavvar dedi. Munavvar, Yaqubov, Munavvar. Ana Beruniy, to'rttaga olib beraver. Olib beraver tez. Tezlash, tezlashamiz, ovqatcha vaqt yetib qoldi. Ametov Ravshanbek. Ravshanbek og'amiz. Ana. Ana, olib ber подарок sini. Aylantir, aylantir, ovqatcha qorib qorib ber. Endi omad Hasanova Yusufjon dedi. Ana, ana. Hasanova Yusufjon. Olib beraver. Endi rozi bo'lasizlar, 70 dana Amirov. Amirov Maqsudbek. Amirov Maqsudbek. Alimov chiqadi. Alimov, Alimov. Alimov Maqsudbek. Xorazm. Ukajonim, sen bizni aralashtirib qaramayapti, musulmon bolang devermadi. Kim yozgan qo'lini ilganlab turibdi. Iqbol va Go'zal Rozagul. Rozagul kim? Qani? Ana. Endi 3 dana qoldi, shu bilan tamomlaymiz, so'ng jentrani egasini topshiramiz. Baymonova Malahat dedi. Baymonova Malahat Sputnikdan ekan. Mana tabriklaymiz. Endi 2 dana qoldi. Xudoberganov Davlatnazar. Davlatnazar dedi. Mana Abdullayni. Ana oling endi, ana maktab o'zi oxirisini ana oling. 6 marta aytmadingiz, 6 bilet aytmadingiz. O'zingiz qo'lingiz bilan topdingiz. Chiqmasangiz bizga gap emas. Mambetova Bo'ldi, tamom. Afsar. Tamom, hammaga rahmat. Jentrani egasi kim? Qani o'tirmagan. Qani yo'l ochamiz, 1 minut endi yetib qolmaymiz. Jentrani egasini ham topshirib bering endi do'stlar. Bir podarkali. Ha, omadli. Ular tezlab turib kerak deb aytdi. Bizning do'kondan nima xarid etib boradingiz? Qaysi magazinimizdan? Telefonni olib. Shudan xarid etib boradingiz. Telefonni ham. Tezroq qarang, u tomondan o'ylamadingizmi? Dilayni dim jonli dilayapmiz degan shuncha odamlar ichidan chiqdingiz. Alloh xayrli etsin. Keyingi safarlarimizda ham ishoraga kelib turgan yurtdoshlarimiz kutsin. Tabriklaymiz. Xudo xolasa sizga jentrani keltirib beramiz. Yine geldi namunadan hakkari beribmiz. Qarang, pasporti yoning'izdami? Mashinadami? Adipalarni eslating. Bering shu odamga podarkani chiqarib bering, podarkani bering. Sestrama podarkisini beradi o'zi xudo xolasa. Zo'rimman, zo'rimman. Qani xo'jayiningiz? Og'a keling mana. Keling, ey! Endi yengamga yengam podark kerak bitta savol. O'tirmasdi gap. Siz do'konga kelgan vaqtda ustasiz bormadingiz. Vajda ko'nglingizni endi xarid etib oldingizmi? Podarkilarni bermadikmi? Mikrofonni ber o'zini. Qo'llasin. Podarkisi berilmadi, to'g'rimi? Keyin jentrani xohishli tashlab ketdingiz, to'g'rimi? Sizda vaqtim deb ketdingiz, to'g'rimi? Lekin o'zi aslida jentradan tashqari o'zi kasbidan podarkilarni oladi desang, og'a tabriklaymiz. Jentra o'tdingiz, Xudoyim, xayrli bo'lg'in, yuzi kattagi. Bir chapak solib qo'yamiz. Endi qarang. Bizlar sizdan hech nima kerakmaydi. Chin ko'ngildan birovlar aytib ketadi-da, $1000 beraman, 10 so'm. 1000 so'm pul olmaymiz. Jentrani oldingizga o'tirib olsangiz bo'ldi. Еще sesni romani qiladi, ko'nglingizda bor narsangiz bo'lsa, shunga bersangiz bo'ldi, shu tartib berdi. Yine hamma oldindan aytib turibmiz. Bizlar $1000 ber, olib $2000 emas, 1000 so'm pul kerak. Hammaga rahmat. Ishondim. Xudoyim shuni yurtima bo'lg'ay. Taqqan qo'llaringiz uchun. Shu yaxshi kunlarda kelinlarni mindirib birga deb bitiradi. Endi mobillarga to'xtab qo'yamiz, xudo xohlasa yana yangiliklarimiz. Kuzatib boratinglar, aktiv bo'lib, xudo xohlasa.